Uyim tinch, joyim tinch, turmush farovon, lek Makka sog'inchi ortmoqda har on. Ko'nglim o'sha yoqqa tortib ketyapti. Meni yana Makkaga borgim kelyapti. Dunyo tashvishlaridan biroz dam olib, Rasululloh mehridan ko'zni nam qilib, u yerda o'lishni orzu deb bilib, ravzada bir kecha qolgim kelyapti. Meni Madinaga borgim kelyapti. Yo'lning azobiga chidayman mayli. Issiq havosiga chidayman mayli. Kim nima desa desin mayli. Shu yo'lda bir umr o'tgim kelyapti. Meni Baytullohga qaytgim kelyapti. Uyim tinch, joyim tinch, turmush farovon, lek Makka sog'inchi ortmoqda har on. Ko'nglim o'sha yoqqa tortib ketyapti. Meni yana Makkaga borgim kelyapti. Dunyo tashvishlaridan biroz dam olib, Rasululloh mehridan ko'zni nam qilib, u yerda o'lishni orzu deb bilib, ravzada bir kecha qolgim kelyapti. Meni Madinaga borgim kelyapti. Yo'lning azobiga chidayman mayli. Issiq havosiga chidayman mayli. Kim nima desa desin mayli. Shu yo'lda bir umr o'tgim kelyapti. Meni Baytullohga qaytgim kelyapti.